Açoqning baxtli qoladigan joyi bor. Maylimi ruxsat berasizmi? Farzandlaringizni rohatida rohatlanib huzurlarga ko'ring. Sog'lom qilib bemalol Açoqni berib olishingiz mumkin. Tug'ilgan kuni bardavom bo'lsin. Samvoy, Fatimaxon, Madinaxon, Omonulloh. Nasibaxon, albatta nabiralaringiz nomida. Kim qoldi Açoq qilamagan? Kim qoldi? Kelamiz, tez kelamiz. Mashallah, tez kelamiz. Shunaqa bo'ldingizmi? Oz-ozda xursand bo'ldingizmi? Mana shunday ham sizga atalgan sovg'a bor. Bu sovg'ani nimaligini topsangiz sizga qoladi. Agar nimaligini topa olmasangiz men bilan ketadi. Nima bo'lishi mumkin ichkarida? Taxmin qiling-chi, tug'ilgan kuningizda nima kutayotgandingiz? Lekin men kutayotgandim buni. Men ham farzandlarimdan tug'ilgan kunimda shunaqa sovg'a kutgan edim. Uchta variant ayting, sizga maylana imkoniyat. Ayollar nimani yaxshi ko'radi? Hammani xayoliga birinchi tilla keladi. Yana nimani yaxshi ko'ramiz? Atirlarni yaxshi ko'ramiz, juda ham to'g'ri. Hozir eng trendda bo'layotgan sovg'alardan. Voy, lekin ishonavering, topa olmasangiz aniq men bilan ketadi Sanobar opa. Maylimi? Keling ko'z yuming, shuni hozir Husanboyga topshiraylik. Farzandlar nomidan Husanboy o'zi topshirsin. Ko'zingizni yumib turing-chi. Ko'zingizni yuming. Bu dunyoda zarra qadrim bor. Lirikada kichik satrim bor. Tug'ildimmi? Bitta qarzim bor, ona. Sizdan jannat qarzim bor. Voy, tepaga ko'tarib bersangiz bo'lmaydimi? Har onaning bag'rida o'ynab kulsin bolasi. Onaginamni sog'indirdi titroq nayning nolasi. Dunyolarga keltirib ayladingiz zo'r himmat ona. Meni dard yutib sizga rahmat onajon. Ochmaysizmi korobkani ichidagisini bir maqtanmaymizmi? Lekin topa olmaganingizda ishonavering, olib ketaman dedim, ko'zim qiymadi. Mana bola mo'ltirab turib, chunki peshona teri qilib pul yig'ib olganda buni. iPhone telefonlar muborak bo'lsin. Qani endi mehribon onajonimizga go'zal qo'shiqlarimiz qizlar nomidan taronalar tayyor. Mehmonlar bilan birgalikda. Ajana keling. Yekkayagonam menim, davlatim onam menim, yaxshi deydi hammani, jannatim onam menim, nurim chirog'im o'zi, himmatli bog'im o'zi, dunyodagi barchadan eng yaxshirog'im o'zi, nurim chirog'im o'zi, himmatli bog'im o'zi, dunyodagi barchadan eng yaxshirog'im o'zi. Mening mehribonim ona, so'zlari darmonim ona, baxtimga omon bo'ling, jonim onam jonim. Hasanboy, mening mehribonim ona, so'zlari darmonim ona, baxtimga omon bo'ling, jonim onam jonim. Energiyani qo'shalaga o'rgatib qo'ying. Dadam bilan bizlarga, o'g'illarga, qizlarga, ikki yonda bosh bo'lib kirib yuring izlarga. O'zingiz baxtim toji, davlatim baxtim toji, Makka-yu Madinada bo'lamiz birga hoji. O'zingiz baxtim toji, davlatim baxtim toji, Makka-yu Madinada bo'lamiz birga hoji. Mening mehribonim ona, so'zlari darmonim ona, baxtimga omon bo'ling, jonim onam jonim. Mening mehribonim ona, so'zlari darmonim ona, baxtimga omon bo'ling.
Canım anam can anam. Chekkada turgan onalar ham salaringlar. Ana ketdi birgalikda. Ko'rinib ko'chada ol sarva qiraman, bosh qoqdi ketdi. Yondoq ko'rinib ko'chada ol sarva qiraman, bosh qoqdi ketdi. Bosh ko'chada ibo qilib jubbasilarsam, bir vaqti ketdi. Shu xabari qizlari ofatsiz otash, hay haylagam. Bir shiva qilib ketdi mani o'ziga hayron, yoqdi ketdi. Bir shiva qilib ketdi mani o'ziga hayron, yoqdi ketdi. Bir yoqdi ketdi, yoqdi ketdi. Hay haylagam, zabitdi ketdi. Bir yoqdi ketdi, yoqdi ketdi. Hay haylagam, zabitdi ketdi. Eshak hammasi o'zi zo'r ekan sana. Katta qiz bo'ling, necham charchalar. Silva bilan g'arur ila ko'chada urishib, bag'rimni qilib qol. Silva bilan g'arur ila ko'chada urishib, bag'rimni qilib qol. Ming ko'zim yomon qilib olay hayron, doritdi ketdi. Ming ko'zim yomon qilib olay hayron, doritdi ketdi. Bir vaqti ketdi, yoqdi ketdi. Ay hayna jahar, doritdi ketdi. Bir vaqti ketdi, yoqdi ketdi. Ay hayna jahar, doritdi ketdi. Nolakinam namesham, andan budam hamesham deb aytmoqchi edim. Mazza qilib muxlislarni chaqiringlar desam, ovqat paytiga kelibman. Qaynam yaxshi ko'rib olganlar-da meni. Ilohim, har doim shunaqa xursandchilik kunlarda xonadonni bekasi bo'lib, malikasi bo'lib, farzandlarni ardog'ida qadrli, aziz bo'ling Sanobar opa. Yana bir bor tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Ovqat sovutmasdan tez otam oldilarga chiqasiz. Qolgan muxlislarga ham hamroh bo'lganinglar uchun yana bir bor rahmat. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xursandchilik davrlarida ko'rishguncha.